Assalomu alaykum. Ana. Suvolarimiz. Uch biling. Cho'qol. Sardorbek u katta usta tepada mana olyapti. O urushlarni qarang. Mana bitta mana Orifjon. Yana bitta katta usta. Orifjon? Sog' bo'ling. Ana. Ozgina joyimiz qoldi. Mana shuncha joyni mana Sardorbekning qo'lidan chiqdi. Agar xizmatlar kerak bo'lsa, suvoqchini xizmatlar. Lekin hozir 3-4 oyga Zaynab oldindan suvoq zakaslari bor. Sardorbek, Orada ketaveramiz. orada qilib ketaverasizmi? Ha. Orada Ha, ha, mana shu usta, katta ustaning nomerini qo'yib qo'yaman. Ha, hozir Qozog'istonda Telegram nomeri. Chiqaverasizlar aloqaga. Mana bunisi ham nomerini bermayapti bunisi. Ha, ha, ha. Ha, tez bu bola yomon tez. O urushni ko'ryapsizlarmi? Ha, xudo xohlasa. Ana. Sardorbek ham solyapti mana. Xudo xohlasa mana kamina paqirda. Mikserdamiz kamina. O'na. Kamina paqirda loy yetkazib beryapti. Mayli. Shu bola katta ustaning nomerini qo'yib qo'yaman ichida. Telegram nomeri. Telefon qilaverasiz. Usta aka anchadan buyoqqa suvoq qilasizmi? Eski eski suvoqchiligingiz bilinib turibdi. Sochimiz mana shunday oqardi. Soch. Ay, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Faqat suvoq qilasizmi yo boshqa ishlar ham qilaverasizmi? Fronton qilamiz. Ha, ha. Uramiz, Ha? loy uramiz. Ha, bo'ldi. Nolda. Nolda. Отделкani ham ketaveradi. Ha, bo'pti, bo'pti. Bo'ldi, bo'ldi, mana. Bunisi ham shu mana bunisi ham. Orifjon, Sardorbek. Ana, mayli. Sog' bo'ling. Sog' bo'lasiz.